Bugun biza parkur o'tamiz, ya'ni yangi chiqqan blok Vashniyani o'tamiz. Yo, what the fuck? Hozir men ustidagini bosib yuborsam, men o'yindan chiqib yuboraman-da, o'shanga bosmayapman. Men bilan qo'shilmoqchi bo'lsanglar, kanalimga o'tib qo'ysanglar, o'sha yerda meni linkim turadi. O'shani yozib men bilan qo'shilsanglar bo'ladi. Yo, nadayıq. Hozir videoni bir pauzaga qo'yaman. Короче, pauzaga qo'yib oldim. Bu yangi chiqqan versiyasi, ya'ni Block Tower 3. Endi ruschada aytganda Blok Vashniya. Qarshi men o'tolmayapman. Chunki men ko'p parkur o'ynamayman. Bilsanglar, Robloxdagi ayrim videolarimda men ko'p parkur o'ynamaganman. Qarshi shunaqa. Yana men noob deb o'ylab qo'ymanglar. Qarshi nariyog'iga o'tgandan so'ng videoni boshlayman. Qarshi men butdan o'tolmadim. Negizi Block Tower'ning birinchisida klon turadi. Uning qo'ldagi sharni olish uchun unga parol kerak. Raqamlar bilan ko'rsatilgan. Unda birinchisi menimcha,